Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi ma'ruzamiz inson organizmini bir murakkab bo'lgan sohasiga bag'ishlangan. Bu ko'k soralig'i xirurgiyasiga va organizmda judayam bir o'ziga yarasha joylashishi va operatsiya texnikasini talab qiladigan a'zo bu qizil o'ngach xirurgiyasiga bag'ishlangan. Umuman olganda qizil o'ngach xirurgiyasi torakal xirurgiya ichida eng murakkab qismlardan biri. Sababi boya aytib o'tganimdek, qizil o'ngach joylashishi ko'k soralig'ida juda ham murakkab. U ko'k soralig'ini orqasida joylashadi. Atrofida juda ham muhim hayotga kerak bo'lgan a'zolar joylashgan. Undan tashqari, uni diagnostika qilishi va maxsus operativ texnika talab qilishi bu a'zoni juda ham murakkabligi va unga yondashuv juda ham qiyin bo'lishini anglatadi. Ko'pchilik jarrohlar bir necha marta ko'k soralig'iga demak urinishlar qilgan, shu jumladan qizil o'ngachga. Biroq aksariyati ular o'lim bilan tugaganligi uchun, chunki u yerda hayotga xavf tug'diradigan a'zolar joylashgan va operatsiyadan keyingi davrda ko'pincha pnevmotoraks yuzaga kelgan. Bu jarrohlar bu ko'k sorog'iga kirish juda murakkabligini tushunib, bunaqa operatsiya qilishlardan to'xtatgan. Shaxsan qizil o'ngachga kelsak esa, qizil o'ngachda bajarilgan operatsiyalar ko'pincha har xil asoratlar bilan tugagan va to'liq qizil o'ngachni olib tashlash operatsiyasi ko'p yillab amalga oshmagan. Ko'pincha bir qandaydir bir qismlarda qanaqadir tikish va bog'lab qo'yish operatsiyalar bilan yoki palliativ operatsiya qizil o'ngachni aylanib o'tadigan operatsiyalar bajarilgan. Lekin baribir izlanishlar davom etgan. Men hali tarixga to'xtalib o'taman va bugungi kungi xirurgiya, qizil o'ngach xirurgiyasini siz ko'rib turibsiz. Bugungi kunda nafaqat demak oddiy ochiq usulda ko'p mamlakatlarda balki robot ishlatib qizil o'ngachni operatsiya qilish usullari yo'lga qo'yilgan. Bu qizil o'ngachni shunday og'ir, qiyin anatomik joylashuviga qaramasdan. Bir necha statistik ma'lumotlar: qizil o'ngach kasalliklari inson organizmi kasalliklari ichida 6-chi o'rinni egallar ekan. Oshqozon ichak trakti kasalliklari ichida esa u 3-chi o'rinni egallaydi. Bu me'da va to'g'ri ichak kasalliklaridan keyingi o'rin. Keyingi slaydda siz qizil o'ngach kasalliklarini 100 ming aholi ichida tarqalganlik darajasini ko'rib turibsiz. O'zbekiston Respublikasida demak 100 ming insonga 7,6 ta kasal qizil o'ngach kasalliklari bilan to'g'ri kelar ekan. Bu ko'rsatkichda demak birinchi o'rinlarda Xitoy va Eronni turganini ko'rib turibsiz. Aksariyat qizil o'ngach kasalliklari, afsuski, bu xavfli o'smalar bilan kechishi bilan belgilanadi va keyingi slaydda siz O'zbekistonda xavfli kasalliklarni ichidagi demak qizil o'ngach saratonini uchrashishini ko'rib turibsiz. Bu esa butun organizmni saraton kasalliklari ichida demak 6-chi o'rinni egallab turganiga e'tibor bering. Demak, tarixga kelsak, ilk bor 1877 yil Cherni qizil o'ngachni bo'yin qismida sirkulyar rezeksiyasini amaliyotini bajargan va shu bilan qizil o'ngach xirurgiyasi boshlanadi. Lekin qayd etib o'tishimiz kerakki, qizil o'ngachni eng yengil qismlaridan biri bu aynan bo'yin qismi hisoblanadi. Shuning uchun ko'p yillar bajarilgan operatsiyalar keyinchalik bu ko'krak qafasi yoki abdominal qismidagi bular fojia bilan tugagan va 1910 yilda demak torak qizil o'ngachni ko'krak qismidagi saratonni torakotomiya chap
tomonlama torakotomiya kesmasi orqali qizilo'ngach rezeksiyasini amaliyotga amaliyotini amalga oshirgan. Ungacha esa bir nechta olimlar, misol uchun Mikulich, Zaurbruch bir necha urinishlar qilingan ko'krak qafasi orqali, demak, qizilo'ngach ko'krak qafasi qismini olib tashlash maqsadida, lekin ko'pchiligi ularni asoratlar va o'lim bilan tugagan. Shu asoratlar va o'limlarni o'rganish hisobidan shu olimlar orqali demak kitoblar yozilgan va bugungi kun xirurglar shu kitobni o'qib, o'sha asoratlar rivojlanmasligi uchun nima qilish kerakligini o'sha kitobdan bilib olsa bo'ladi. Rossiyada ham qizilo'ngach xirurgiyasiga hissa qo'shgan insonlar juda ko'p bo'lgan. Misol uchun qizilo'ngach xirurgiyasini rivojlantirish uchun Gertsen, Yudin, Grekov, Chernousov, Petrovskiy, Davidov kabi olimlar juda katta hissa qo'shishgan. O'zbekistonda esa ilk bor qizilo'ngachdagi operatsiyalar 1960-yillardan boshlangan va uni akademik Vohidov Vosit Vohidovich amalga oshirgan. Undan keyinchalik bu xirurgiyani rivojlanishda Ahmad Hajiyevich Yangiyev katta hissa qo'shgan va bugungi kunlarda hissa qo'shgan olimlar ichida Nizom Xo'jayev va Nikolay Fyodorovich Krotovlarni bilamiz. Undan tashqari bir necha yana olimlar bor. Ayrim o'zini ishlash jarayonlarida, demak, xirurgiya, qizilo'ngach xirurgiyasiga hissa qo'shgan olimlarni. Nima deyishim kerak? Mana shu insonlar qilgan operatsiyalar orqali bugungi kunga qizilo'ngach xirurgiyasini biz ko'rib turishimiz mumkin. Bugungi kunda xirurgiyada O'zbekistonda har qanday rivojlangan mamlakatlarda, demak, har xil jarrohlik amaliyotlar bajariladi. Ha, u oddiy tikib qo'yish qanaqadir operatsiyalari bo'lsa, yorilishlarda, to u har xil rekonstruktiv plastik operatsiyalar. Nafaqat bunaqa operatsiyalar, balki bu operatsiyalar yangi texnologiyalar, endi vizual texnologiyalar qo'llanib bajarilib kelmoqda. Endi anatoma fiziologik xususiyatlarini aytib o'tsak, qizilo'ngachni. Qizilo'ngach bu bo'shliq mushak trubka bo'lib, xalqumni oshqozon bilan bog'lab turadigan a'zo hisoblanadi. Uni vazifasi birdan bir, bu ovqat luqmasini, demak, og'iz bo'shlig'idan xalqumdan oshqozonga o'tkazish. Boshqa uni vazifasi yo'q. Oddiy mushak organ bo'lib turib, bunda bir necha kasalliklar rivojlanishi mumkin. Demak, qizilo'ngachni uzunligi o'rtacha 24-25 santimetrni tashkil qiladi. Erkaklarda qizilo'ngach biroz uzunroq, chunki ayollarga qaraganda, chunki erkakning gavdasi ayollarga qaraganda, demak, kattaroq. Qizilo'ngach o'zini uzunligi bo'yicha 3 ta joyda birikkan bo'ladi. Shu yengil birikishlar orqali qizilo'ngach, demak, inson engashganda yoki orqaga o'zini tashlaganda cho'zilish xususiyatiga ega. Cho'zilish xususiyati yana qizilo'ngachni to'g'ridan to'g'ri joylashi emas, balki biroz S-simon joylashishi hisobidan shu tortilish yoki egilishlarga moslashish imkoniyatiga ega. Demak, birlamchi xalqumdan boshlanib, demak, u taxminan uzuksimon tog'ayga to'g'ri keladi. Bu 6-chi bo'yin umurtqasi. Shundan davom etib, u to'g'ri yo'nalishda ketadi. Ko'krak qafasini ichiga kirganda biroz yengil chapga burilgan bo'ladi. Ko'krak qafasini aorta ravog'iga kelib, taxminan 4-chi qovurg'aga, ko'krak qovurg'asiga qizilo'ngach o'ng tomonga egila boshlaydi va aksariyat qismi ko'krak qafasida o'ng tomonda joylashadi va ko'krak qafasini pastki qismiga davom etib biroz qizilo'ngach chapga siljib boshlaydi va ko'krak diafragmani teshib o'tayotgan sohada u deyarli chapda joylashib oshqozonga quyiladi.
Demek oshqozonga quyilayotgan joyda kardial halqa joylashadi va u taxminan 11-chi ko'krak umurtqasiga to'g'ri keladi. Qizilo'ngach bu qiyshiq joylashishidan tashqari yana o'ziga yarasha torayishlari bor. Bu fiziologik torayish joylari. Birinchi torayish joyi bu halqumdan demak Qizilo'ngachga o'tish joyida bu halqum Qizilo'ngach torayishi. Keyingi torayish joyi bu demak traxeyani bifurkatsiya joyida joylashadi. Shu sababli bu soha bifurkatsion torayish deyiladi. Va uchinchi torayish bu aynan diafragma ichida joylashadi. Kardial sohadagi torayish hisoblanadi. Buni ahamiyatli joyi shundaki, ayrim holatlarda demak yod jismlar shu sohada ko'pincha qolib ketadi va biz yod jismni demak Qizilo'ngachga o'tgan bo'lsa shu sohalarda izlashimiz lozim bo'ladi. Va kuyish yuzaga kelganda aynan eng kuchli o'zgarishlar shu sohalarda kuzatiladi. Demak, Qizilo'ngachni tuzilishi ham o'ziga xos. Qizilo'ngach boshqa oshqozon ichak trakti kasallarga o'xshab to'rtta qavatdan emas, balki uchta qavatdan iborat. Bu shilliq, shilliq osti va mushak. To'rtinchi, ko'pincha demak organni mustahkam ushlab turadigan qavat, siroz qavat. Qizilo'ngachda aksariyat qismida yo'q. U faqatgina qorin bo'shlig'ida joylashgan abdominal qismida faqatgina bor. Shu sababli Qizilo'ngachni o'ziga xos operatsion texnikasi mavjud. Agar siz oshqozon ichak traktini boshqa qismlarda bemalol chokni torta olsangiz, endi o'ziga yarasha uni ham me'yori bor. Qizilo'ngachda qattiq tortishlar ko'pincha choklar devorini yirtilishiga olib keladi, muskul qavatini titilib ketishiga va shu sababli choklar yetishmovchilik yuzaga kelib qolishi mumkin. U yerda defekt bo'lib, demak, qizilo'ngach soha ichidagi mahsulot tashqariga chiqishi mumkin. Yoki teskari, siz unga yengilroq tortish berib, demak, mushaklarni yirtib tashlamayman deb sekin tortib qo'ysangiz, unda ko'pincha devori ochilib ketib, keyinchalik o'sha ochiq teshik orqali yana oshqozon qizilo'ngach mahsuloti tashqariga chiqib, o'ziga yarasha og'ir va ko'pincha o'lim bilan kechadigan asoratlarga olib kelishi mumkin. Demak, qizilo'ngachda bajaradigan xirurgni texnikasi shu darajada bo'lishi kerakki, u o'sha choklarga aynan xirurgik me'yorda tortish berish kerak. Qattiq tortib ham tashlash kerak emas, uni bo'shatib ham qo'yish kerak emas. O'shaning uchun ham qizilo'ngach xirurgiyasidagi insonlar xirurglar, bular xirurgiyani eng texnik jihatdan cho'qqisiga yetgan xirurglar deb hisoblanadi. Keyingi slaydimizda siz demak qizilo'ngachni tuzilishini ko'rib turibsiz. Qizilo'ngach uchta qismdan iborat. Bu bo'yin sohasida joylashgan bo'yin qismi. U taxminan 8 santimetrni tashkil qiladi. Eng 5-8 santimetrni tashkil qiladi. Eng uzun qismi bu ko'krak qafasi qismi. Bu taxminan 13-16 santimetrni tashkil qiladi. Va eng kalta qismi bu abdominal qismi. Bu qorin bo'shlig'ida joylashadi. Va uni uzunligi 2-3 santimetr bo'lishi mumkin. Aynan abdominal qismi siroz qavatiga ega va shuning uchun abdominal qismidagi operatsiyalar ko'pincha qorin bo'shlig'idagi a'zolar kabi kamroq asoratli bo'lishi mumkin. Biz uchta qismga bo'ldik. Aynan agar qizilo'ngach xirurgiyasi bilan shug'ullanadigan insonlar qizilo'ngachni 9 ta yuqori mana bu slaydda ko'rsatilgan qismlar bilan bo'lib chiqadi. Qizilo'ngach qon bilan ta'minlanishi quyidagi slaydda ko'rsatilgan. Demak, uni yuqori uchligi bo'yin qismi qizilo'ngachni bo'yin qismi demak qalqonsimon bezni pastki arteriyalar shoxlari bilan qon bilan ta'minlanadi. Ko'krak qafasi qismi bu bronxial arteriyalar va ko'krak aortasidan
yoki qovurg'alararo arteriyasidan qon bilan ta'minlanadi, ularning tarmoqlari bilan va demak qizilo'ngachni ko'krak qafasini pastki va abdominal qismi chap oshqozon arteriyasini yuqoriga ko'tariluvchi shoxi bilan qon bilan ta'minlanadi. E'tibor bergan bo'lsanglar, hammasi mayda tarmoqlar bilan qon bilan ta'minlaydi qizilo'ngachni. Shu sababli qizilo'ngachni operatsiyadan keyingi qon aylanishini buzilishi ham yengil amalga oshib qolishi mumkin. Shu sababli qizilo'ngachda operatsiya qilganda pretsizion texnikani talab qiladi. Unda operatsiya qilinsa, aynan qaysi tomir qayergacha borganligini bilib, demak o'sha qismni olish lozim. Agar undan ko'p qismni olib tashlab, anastomozni yo pastroq yo yuqoriroq qo'ysangiz, albatta operatsiyadan keyingi davrda nekroz yuzaga kelib, demak har xil qaytarib aytaman, yana og'ir asoratlar bilan va u o'limga olib kelishi mumkin. Shuning uchun bu jihatdan ham xirurgdan qizilo'ngach xirurgiyasi juda katta mas'uliyat talab qiladi. Limfatik tugunlari qizilo'ngachda juda kuchli rivojlangan. Bular organ ichi limfa tugunlari va organ tashqari limfa tugunlari bilan keltirilgan. Endi u limfa tugunlarini joylashishini ko'proq onkologiya kursida siz o'tasiz. Undan tashqari qizilo'ngachning ikkita yonida uni innervatsiya qiladigan adashgan nervlar joylashgan va qizilo'ngachni innervatsiya qilishda simpatik va parasimpatik nerv tolalar katta rol o'ynaydi. Venos qon demak shu yuqorida aytib o'tgan arteriyalar kabi paralel ravishda keladi va ayniqsa bizni qiziqtiradigan joy bu qizilo'ngachni pastki qismi, u yerdagi venos tomirlar oshqozon venos qon tomirlari bilan anastomoz qiladi va vena porti ko'pincha gipertenziya yuzaga kelganda vena portida bu jigar sirrozida va portal gipertenziyada bo'ladi. Aynan oshqozondagi brikular orqali qizilo'ngach venalari bilan u yerda demak qizilo'ngach venalari kengayish kuzatiladi va refluks bo'lgan payti oshqozon suyuqligida u venalar devori yirtilib juda kuchli qon ketishga olib kelishi mumkin. Endi esa qizilo'ngach tekshirish usullariga kelsak, bu har qanaqa ko'krak qafasi tekshiruv usullarida olib turadigan birinchi navbatda rentgenologik tekshiruv usullaridir. Bularning ichiga oddiy rentgen, kontrast bilan va kompyuter tomografiya MRT kiradi. Keyingi qizilo'ngachda ahamiyati kam bo'lmagan tekshiruv usullaridan biri bu endoskopik tekshiruv usullaridir. Bugungi kunda endoskopik tekshiruv usullari juda ham ko'p ma'lumot olishga imkon beryapti. Radioizotop tekshiruv usullari ko'pincha demak xavfli o'smalar joylashini aniqlab berish uchun ishlatilgan. Bugungi kunda uni o'rnini yuqorida aytib o'tgan kompyuter tomografiya va endoskopik tekshiruvlar bostirib olgan va radioizotop tekshiruv juda ham kamdan-kam ishlatilyapti. Oxirgi payt ko'proq ishlatilayotgan tekshiruv bu ultratovush tekshiruv bo'lyapti. Ultratovush tekshiruv demak teri orqali emas, balki qizilo'ngachni ichki tomondan endoskopni demak uchiga maxsus ultratovushli datchik qo'yilib, o'smani kichik payti qay darajada ichkariga kirganligini, devorlarga kirib o'tganligini aniqlab, davolashni turini aniqlab va davolash turini tanlashga imkon beryapti. Keyingi tekshiruv usullari bu qizilo'ngachni pH metriyasi va motorikasi, bu ko'pincha qizilo'ngachni axalaziyasida yoki refluks kasalligida ishlatiladigan tekshiruv. Keyingi slaydda mana endoskopik tekshiruv usulini ko'rib turibsiz. Bu ezofagoskopiya deyiladi. Ezofagoskopiya orqali siz qizilo'ngach ichki qavatida bo'layotgan o'zgarishlarni ko'rishingiz mumkin. Shilliq qavatini o'zgarishlar, u yerdagi yod jism bormi yo'qmi, o'smalar bormi yo'qmi, qon ketish manbayini ko'rishingiz mumkin. O'smalarni
joylashuvi, agar ayniqsa boyagi ultra tovushli datchik bo'lsa, uni devorlarida qanchalik chuqur ichkariga o'sib kirgani, qo'shni a'zolariniga o'tganligi, o'tmaganligi to'g'risida ma'lumot olishingiz mumkin. Strukturalar bormi, yo'qmi, ularni uzunligi to'g'risida ma'lumot olishingiz mumkin. Va shu jumladan endoskop yordamli nafaqat siz diagnostika, balki davolash usullarini ham bajarishingiz mumkin. Misol uchun biopsiya olib, uni verifikatsiya qilib turib, agar xavfsiz o'sma bo'lsa, uni olib tashlash mumkin. Endoskopik yo'l bilan. Yoki endoskopik bugungi kunda masalan shilliq ostiga kardial halqa qismida kardiospazm bo'lganda botulotoksin jo'natib, bir qanaqadir davoga erishish yoki shilliq ostiga kirib Geller operatsiyasini bajarish endoskopik yo'l bilan. Mana shunaqa bugungi kunda endoskopik usulni imkoniyatlari bor. Lekin torayishlar juda keskin bo'lgan bo'lsa va davomiy bo'lsa endoskop usulini har doim ham qo'llab bo'lmaydi. Shunaqa holatlarda bizga yordamga keyingi slaydda ko'rib turganingizdek rentgenologik tekshiruv usullari yordam beradi. Rentgenologik tekshiruv usullari ko'pincha demak kontrastli bular. Kontrast berib turib siz qizil o'ngachni o'tuvchanligini birinchi navbatda ko'rasiz. Odatda bariy og'iz bo'shlig'idan demak oshqozonga taxminan 2 sekundda tushib ketish kerak uzog'i bilan. 1-2 sekundda bir yutinganda u deyarli birdaniga qizil o'ngachdan demak ushlan turmasdan oshqozonga o'tib ketadi. Agar oshqozon qizil o'ngachda qandaydir ushlanishlar bo'lsa, demak yo bu yod jism bo'lishi mumkin yoki qandaydir bir strukturalar bo'lishi mumkin yoki kardial qismi kuchli qisib demak qizil o'ngachda o'sha kontrast qolib ketishiga olib kelishi mumkin. Kontrastli modda orqali demak o'sha qizil o'ngachni kengaygan kengaymaganligini aniqlaysiz. Struktura joylashgan qismini aniqlasangiz bo'ladi. Va yod jism bormi yo'qligi to'g'risida ham ma'lumot olsangiz bo'ladi. Lekin rentgenologik tekshiruv usullarining ichida yana bir afzallik tekshiruv usullaridan bittasi bu kompyuter tomografiya. U qizil o'ngachda aynan joylashgan o'smani demak kattaligi, atrof muhitga o'sib kirganligi to'g'risida ma'lumot berishi mumkin. Qizil o'ngach kasalliklarini umumlashtirib tasniflasak, ularda quyidagi kasalliklarni ajratishimiz mumkin. Bu rivojlanish nuqsonlari, bu bo'lishi mumkin tug'ma qizil o'ngach atriziyasi va qizil o'ngach traxial oqmalar, qizil o'ngach tug'ma stenozlari, qizil o'ngach tug'ma membranoz diafragmasi, tug'ma kalta qizil o'ngach, tug'ma ezofageal kistalar va har xil tug'ma tomirlar anomaliyasi. Bu hammasi rivojlanish nuqsonlari bo'ladi. Ko'pincha bu kasalliklar demak chaqaloq tug'ilganda aniqlanadi va klinik belgilaridan biri og'iz bo'shlig'iga juda ko'p miqdorda suyuqlik kelishi, ko'piklik, bu nafas yo'llari suyuqlikli va qabul qilgan demak ona suti birdaniga qaytib chiqishi og'iz bo'shlig'ida. Bunaqa holatlarda vohlik tashxis qo'yish insonni umrini uzaytirish imkoniyatiga ega bo'ladi. Keyingi kasalliklar bu jarohatlar, har xil travmatik jarohatlar bo'lishi mumkin. Bular tashqaridan bo'lishi mumkin. Misol uchun bu avtotravma, ular har xil yoki kesilgan, sanchilgan har xil jarohatlar. To'g'ridan to'g'ri kesilgan, sanchilgan jarohatlar ko'krak qizil o'ngachda kamdan kam bo'ladi. Ko'pincha buni bizda tush suyagi himoyaviy vazifasi yordam beradi. Ko'pincha bu jarohatlar ko'k sorog'i ko'krak qafasi orqali bo'ladi. Ko'krak qafasida jarohat ko'rsak, demakki uni davomini, demak tubini aniqlashimiz kerak. Agar ko'k sorog'i a'zosi aynan qizil o'ngach bo'lsa, unda bu jarrohlik amaliyot talab qiladi. Bu qaytarib aytaman, travmatik jarohatlar qizil o'ngach shikastlanishlarida kamroq uchraydigan holat. Ko'pincha ichki tomondan jarohatlar uchraydi. Bu ko'pincha yatrogeniyalar, bu endoskopiya vaqtida qizil o'ngachni teshib qo'yish yoki bujlash, qizil o'ngachni kengaytirish jarayonidagi har xil vrachlar tomonidan keltirib chiqadigan jarohatlar.
Yoki bo'lishi mumkin inson o'zi bilmay turib yutvorgan yot jismi orqali qanaqadir bir jarohatlar keltirib chiqishi. Agar bu jarohatlar bo'lsa, bu ham zudlik bilan operativ muolaja talab qiladi va shu yirtilgan joylar tikib qo'yiladi. Agar jarrohlik amaliyot kechiktiriladigan bo'lsa, bu ko'pincha mediastinitga olib keladi bu travmatik jarohatlar va mediastinit esa o'z navbatida 95-98% holatda o'limga olib keladi. Jarohatlar yana kuyishlar orqali bo'lishi mumkin. Kuyishlar o'z navbatida demak termik bo'lishi mumkin va ximik agentlar orqali bo'lishi mumkin. Bular to'g'risida hali batafsil keyinchalik yana aytib o'tamiz. Qizilo'ngachni o'zini kasalliklari bular divertikullar va yallig'lanishi bo'lishi mumkin. Divertikullar bu qizilo'ngachni devorini qopsimon kengayishi. Bular pulsion va traksion bo'lishi mumkin. Yallig'lanish kasalliklari bu ezofagitlar. Qizilo'ngachni o'sma kasalliklari bo'lishi mumkin. Keyingi guruh kasalliklari bular o'z navbatida xavfsiz va xavfli o'smalarga bo'linadi. Va qizilo'ngachni motorikasini buzilishi bilan kelib chiqadigan kasalliklar. Bu kardioxalaziyasi, kardiospazm, ezofagospazm. Aytib o'tishimiz kerakki, afsuski, qizilo'ngach kasalliklarining ichida eng ko'p uchraydigan kasalliklar bu saraton hisoblanadi. Taxminan 80% qizilo'ngachni kasallari uchrasa, siz qo'rqmang, bunda bu bemorlarda demak saratonni gumon qilishingiz mumkin. Boshqa kasalliklar juda ham kam foizni egallaydi. Misol uchun kardiospazm yoki kardioaxalaziyasi ikkinchi o'rinda turib, faqatgina qizilo'ngach kasalliklar ichida 5% da uchraydi. Yana undan biroz kamroq, lekin ommaboproq kasalliklar bu striktura va divertikullar hisoblanadi. Juda kamdan kam bo'lishi mumkin bu tuberkulyoz, sarkoma, poliplar, zaxm. Umumiy saraton strukturasida qizilo'ngach saratoni 3,4%'ni tashkil qiladi deb boya aytib o'tuvdik. Har qanday qizilo'ngach kasalliklari har xil simptomlar bilan kechishi mumkin. Lekin ularning ichida eng asosiylardan biri bu disfagiya, bu yutinish darajasi. Disfagiya yutinishni buzilishi. Buni bir nechta darajalarga bo'lib chiqishimiz mumkin. Birinchi darajasida barcha ovqat luqmasi o'tadi. Faqat yutinish payti qattiq ovqat bo'lsa noxushlik hissiyoti paydo bo'lishi mumkin. Qaytarib aytaman, qattiq ovqatni faqat luqmani yutganda noxush hissi paydo bo'ladi. Boshqa suyuq, yarim quyuq ovqatlar bemalol o'tadi. Bu noxush hissiyotlar, bu har xil tirnalishlar, ba'zida og'riqlar bilan kechishi mumkin. Ikkinchi darajali disfagiyada qattiq luqma qizilo'ngachdan o'tishi qiyinlashadi. Va uni demak o'tkazish uchun bemor suv ichishga majbur bo'ladi. Uchinchi darajada qattiq luqma o'tmaydi endi. Ko'pincha bemor suyuq yoki yarim quyuq oziqa bilan iste'mol qilishga o'tadi. To'rtinchi darajada qizilo'ngach orqali faqat suyuqlik o'tadi. Yarim quyuq oziqa ham o'ta olmaydi. Beshinchi darajada qizilo'ngach o'tkazuvchanligi umuman bo'lmaydi. Bir qultum suv hatto bemordan o'tmaydi. Va bemor keskin shu holatlarda ozib ketadi. Endi shaxsan har xil kasalliklarga kelsak, qizilo'ngachda uchraydigan. Birinchisi bu qizilo'ngach tug'ma kasalliklari. Bularda eng ko'p uchraydigani bu atriziyalar. Aytib o'tishimiz kerakki, qizilo'ngach tug'ma kasalligi o'zi aslida uncha ko'p uchramaydi. Lekin uchraganda ham bu judayam o'zinglar tushunasizlar, keskin insonni rivojlanishida to'sqinlik qiladigan holatlar va qisqa vaqtda o'lim yuzaga keladi. O'lim yuzaga kelishi bu oziqa tushmaslikdan, ikkinchisi esa pnevmoniya rivojlanishidan bo'lishi mumkin. Chunki qabul qilgan ovqat agar bronx yo'llari bilan bog'liq bo'lsa, u demak boyaga aytgan o'pka yallig'lanishiga va gangrenasiga olib keladi. Agar biz bemorda
tug'ilgandan shu kasallikni aniqlay olsak, zudlik bilan operatsiya qilish kerak. Chunki boshqa bu holatni davolash usullari yo'q. Diagnostikasida demak aniqlashimiz uchun kontrast modda beramiz. Bariy og'iz orqali va bariy qizil o'ngachni o'zida qolib ketishi yoki nafas yo'llariga o'tib ketishi bu qizil o'ngach tug'ma nuqsonligiga to'g'risida dalolat beradi va u jarrohlik amaliyot talab qiladi. Palliativ bu gastrostoma chiqazib qo'yish yoki birdaniga demak operativ bu demak qizil o'ngachni butunligini tiklash. O'zinglar tushunasizlar, bu operatsiya go'dakda bajarish juda ham murakkab, travmatik. Aksariyat operatsiyalar o'lim bilan tugaydi. Operatsiyadan keyingi davrdagi asoratlar hisobidan, operatsiyadagi travma hisobidan va ijobiy natija bugungi kunda 30%dan ortmaydi bunaqa holatlarni. Keyingi qizil o'ngach kasalliklari bu qizil o'ngachdagi ko'rib turganlaridek yod jism bo'lishi. Yod jism qizil o'ngachda ehtiyorsizlik oqibatida bo'lishi mumkin. Misol uchun masalan og'izda mina ushlab turib uni yutib yuborishi mumkin yoki mixni ushlab turgan holatda etikdo'z uni yutib yuborishi mumkin. Biz o'zimizni amaliyotimizda masalan men bir insonda suyakni ichidagi ilikni so'rib olaman degan holatda yutib yuborganini bilaman. Yoki ataylabdan qilgan holatlar ham bo'lishi mumkin. Misol uchun masalan turmada yotgan inson qanaqadir bir yengillikni tortish uchun maxsus bir moslama yaratar ekan, ikkita mixni rezinkaga o'rab, uni non bilan qoplaydi. Uni yutib yuborganda oshqozonda erish jarayoni, hazm bo'lish jarayoni yuzaga kelib, demak non hazm bo'lib, uni tarkibidagi mix rezinkaga o'ragan ochilib, qizil o'ngach oshqozondan o'tuvchanligini yopib qo'yar ekan va shu uni olib tashlash uchun bemor demak statsionarga yotqiziladi va bir muncha bir og'ir holatdan chiqish imkoniyati bo'lar ekan. Lekin aytib o'tishimiz mumkin, ayrim insonlarda bu non qizil o'ngachni o'zida so'laklar orqali parchalanib ketib, qizil o'ngachda ochilib ketishi mumkin va qizil o'ngachda yod jism paydo bo'ladi. Qizil o'ngachdagi yod jism yana yosh bolalarda bo'lishi mumkin. Masalan, yurgan holatda yemaklab ko'rib bir narsani yutib yuborishi mumkin. Demak, qizil o'ngachnida yod jism bo'lsa, shikoyatlari boyagi disfagiyaga bo'ladi va og'riqqa qizil o'ngachda kimdadir qusish refleksi paydo bo'ladi. Agar bu to'mtoq demak yod jism bo'lsa, ko'pincha jarayon ijobiy kechishi mumkin, tugashi mumkin. Buni yod jism yopib tashlash orqali tashqariga yoki ichkariga tushirib yuborib oshqozonga. Agar o'tkir predmet bo'ladigan bo'lsa, qizil o'ngachda u devoriga tiqilib, demak shikast yetkazib qizil o'ngachga, demak mediastinitga olib kelishi mumkin va o'z navbatida mediastinit 95% holatlarda o'limga sababchi bo'ladi. Qizil o'ngachda yod jismni davolashda demak endoskopik usullar qo'llaniladi va uni tashxislashda ham boyagi rentgendan tashqari demak endoskopiya qilib turamiz. Qizil o'ngachda yod jismni ko'rsak, iloji boricha uni tashqariga og'iz orqali olib chiqib tashlashmas, balki oshqozonga tushirib yuborish tavsiya beriladi. Bizni tajribamizda bir necha shunday vaziyatlar bo'lgan. Yod jismni tashqariga olib chiqaman deb qizil o'ngachni jarohatlab qo'yilgan. Lekin yod jismni o'zi jarohatlamagan, balki o'sha endoskopiya davomida jarohatlash orqali demak asoratlar rivojlanib, bemor o'lgan holatlar ham kuzatilgan. Keyingi holat bu qizil o'ngach bronxial oqmalar. Bular boyagi aytib o'tgan demak tug'ma bo'lishi mumkin yoki ikkinchi variant bu ortirilgan bo'lishi mumkin. Misol uchun bu traxeyani har xil chandiqli strukturalari orqali yoki qizil o'ngachni ham strukturasi yoki o'smalari orqali traxeyaga teshib o'tib oqma yara paydo bo'ladi.
shikoyati bu kasallarni, demak, ovqat yegan payti yo'tal yuzaga kelib va yegan ovqati bilan yo'talib chiqazadi. Diagnostikasida tasdiqlash uchun rentgen kontrastli tekshiruv usuladi. Unda siz demak, kontrast moddamizni nafaqat qizil o'ngachdan, balki yana nafas yo'llariga o'tayotganini ko'rishingiz mumkin. Diagnostikada bronxial qizil o'ngach oqmani yana endoskopik tekshiruv usullari yordam beradi. Endoskopik tekshiruv usullari bizga o'sha demak, oqmani diametrini aniqlashda yordam beradi. Bu esa bizga operatsiya usulini tanlashda yordam beradi. Oddiy tikib qo'yish mumkinmi yoki siz katta plastik operatsiyaga tayyorlanishingiz kerakligi to'g'risida. Agar diametri defektni 1 sm'dan katta bo'ladigan bo'lsa. Agar bu diagnostikaga ham yordam bermasa, oxirgi payt virtual ezofagoskopiya va bronxoskopiya orqali bajarish mumkin bo'lgan kompyuter tomografiya ham sizga ma'lumot berishi mumkin. Qizil o'ngach bronxial, demak, oqma bo'lganda buni davosi faqat xirurgik. Oddiy, demak, men bu rasmda ko'rsatib o'tilgandek, qizil o'ngach va bronx ajratib olinadi, oqma bartaraf qilindi shunda va qizil o'ngach va traxea yoki bronxda yuzaga kelgan keyin defekt tikib qo'yiladi. Umuman olganda, bunday olib qarasangiz, bunday og'ir operatsiya emas, lekin qizil o'ngachni va traxeani joylashishi boyaga aytganimizdek juda murakkab zonada. Unga yetib olish juda murakkab, atrof to'qimalari yallig'langan bo'ladi. To'qimalar atrofida hayotga kerak bo'lgan yirik tomirlar joylashadi. Ularni jarohatlab qo'yishingiz mumkin. Shu bilan bu birinchi muammo, qizil o'ngach bronxial oqmani bartaraf qilishdi. Ikkinchi katta muammo bu o'sha boyaga defektni tikish jarayoni. Agar defekt qanchalik katta bo'lsa, shunchalik siz demak, oddiy tikish bilan qutulib qola olmaysiz. Oddiy tikish ham o'z navbatida choklar yetishmovchiligi olib kelishi mumkin. Ayniqsa qizil o'ngachda boyaga yetib o'tgan qon bilan ta'minlanishi o'ziga xosligi va uni siroz qavati yo'qligi hisobidan. Va qizil o'ngach bronxial oqmasi bu xirurgiyaning og'ir bir qismi hisoblanadi va o'ziga yarasha juda katta o'lim va asoratlar bilan ketishi mumkin. Keyingi kasalliklar bu qizil o'ngach kuyishlari. Kuyishlar boyaga yetganimdek demak, har xil suyuqliklar bilan bo'lishi mumkin. Bular termik bo'lishi mumkin yoki ximik agent bilan bo'lishi mumkin. Termik bu ko'pincha issiq qaynoq suv ichib yuborish oqibatida bo'ladi. Ko'pincha esa qizil o'ngachda ximik kuyishlar yuzaga keladi. Ximik kuyishlar esa ko'pincha suitsidal urinishlar bilan yuzaga keladi. Ayniqsa bizani regionda yosh yigit va qizlar o'zining hayotiga suiqasdlik qilib, demak, o'lish maqsadida shu ximik preparatlar qabul qiladi. Lekin har doim ham bunaqa bo'lmasligi mumkin. Men masalan o'zimning hayotimda bir nechta kasallarni bilaman. Ular bilmay turib qanaqadir ximik reagentlarni ichib yuborganini. Demak, qizil o'ngachni har xil kuyish darajalari bo'lishi mumkin. U 3 ta darajaga bo'linadi. Birinchi darajada oddiy shilliq qavati giperemiyasi kuzatilishi mumkin. Ikkinchi darajada shilliq qavati, shilliq osti qavati jarohatlanadi. Uchinchi darajada esa qizil o'ngach hamma qavatlari jarohatlanib, juda katta asoratlarga olib kelishi mumkin. Bu darajalari quyidagi faktorlar bilan bog'liq. Bu qabul qilingan modda xarakteridan bog'liq. Demak, siz nima qabul qildingiz? Oddiy suvmi yoki qanaqadir kuchli kislota yoki ishqornimi? Agar bu kislota bo'ladigan bo'lsa, masalan, bu sirka bo'lishi mumkin yoki serni kislota bo'lishi mumkin. Sulfat kislotasi. Qabul qilingan moddaning hajmidan bog'liq. Misol uchun bir qultum tushib qoldi yoki 1 litr. U konsentratsiyasidan bog'liq bo'lishi mumkin. Masalan, sirkani 6%ligi bor. Balkim oddiy sizni kuyishingizda birinchi darajali kuyishga olib kelishi mumkin. Yoki
70 foizligi bo'lishi mumkin yoki boyagi sulfat kislotasi bo'lishi mumkin. Unda yuqori konsentratsiyadagi sulfat kislotasi bo'lishi mumkin. Yuqori konsentratsiyadagi masalan o'sha ta'sir qiluvchi moddaning ichi hajmi juda katta bo'ladi va o'sha ta'siri ham og'ir bo'ladi. Keyingisi qabul qilingan moddaning konsistensiyasidan bog'liq. Demek bu suyuqlik mi yoki yarim quyuq narsami? Suyuqlik bo'lsa biz qayerda demek o'sha torayishlarni, kuyishlarni uchratishimiz mumkinligi to'g'risida baho berishimiz mumkin. Agar bu yarim quyuq holdagi modda bo'ladigan bo'lsa, demek u ko'pincha qizilo'ngachni hamma qismini kuydirib chiqishini bilamiz. Va qabul qilingan modda individual sezuvchanlik darajasiga bog'liq. Demek kimdadir allergiya faktori bo'ladi va shu hisobidan yana ham o'sha qabul qilingan moddaga reaksiya keltirib chiqib vaziyatni og'irlashtiradi. Demek keyingi slaydda qizilo'ngach kimik kuyishida morfologik davrlarni ko'rsatib o'tilgan. Demek tushgan modda birinchi yaqqol yallig'lanishga olib keladi. Keyin alteratsiyaga olib keladi. Keyin yolg'on yoki soxta yaxshi bo'lish davri yuzaga keladi. Nekroz keyin ko'chadi va oxirgi davr bu chandiq hosil bo'lish davri. Qizilo'ngach kimyoviy kuyishda 3ta bosqich ajratiladi. Bu o'tkir bosqich, bu 1-10 sutka. U har xil ketishi mumkin o'ziga yarasha, yengil, o'rta, og'ir daraja. Ikkinchi bosqich bu latent davr yoki soxta tuzalish davri deyiladi. Bu 7-30 sutkaga to'g'ri keladi. Va 3-chi davr esa bu struktura hosil bo'lish bosqichi. Bu 2-chi oydan 6 oygacha davom etishi mumkin. Ayrim holatlarda esa bir necha yillardan keyin ham struktura hosil bo'lishi kuzatilganini keltirib o'tishgan ayrim olimlar. Demak, o'tkir davrda bu 1-10 kun ko'pincha bemorlar juda og'ir holatda bo'ladi. Boyaga aytib o'tgan darajalarga bo'lgan holatda yengil yoki og'ir yoki o'ta og'ir holatlarda yengil, og'ir, o'rta davr, demak, o'rta va og'ir davrlar ko'pincha reanimatsiya sharoitlarida bemor davolanish kerak. Bu holatda og'iz bo'shlig'ida, xalqumda, to'sh orqasida, epigastral sohada bemorlar og'riq sezadi. Gipersalivatsiya bo'ladi, disfagiya bo'ladi. Birinchi soatlarda shok holati bo'ladi. Bu intoksikatsiya hisobidan va keyinchalik esa buyrak yetishmovchiligi kuzatilishi mumkin. Bu shu aplastik demak, so'rilgan modda ximik eritrositlarni parchalab gipoksemik gipoksiyaga olib keladi va bu zararlangan moddalarni hammasi nefronlarni yopib qo'yib o'tkir buyrak yetishmovchiligiga olib kelishi mumkin. Albatta bu davrda keskin reanimatsion chora-tadbirlar talab qilinadi. Qaytarib aytaman, bu naqqa davrlarda ko'pincha bemorlar reanimatsiyada reanimatologlar orqali davolanadi. Keyingi davr ko'pincha xirurglar qo'shilishga to'g'ri keladigan davr. Bu soxta tuzalish davr bo'ladi. Kasal biroz o'zida ijobiy o'zgarishlarni sezadi. Misol uchun gipersalivatsiya kamayadi va yutinishlar va ovqat o'tish yengillashadi. Lekin bu davrni nega soxta tuzalish deymiz? Sababi bu davrda nima uchun bu narsa yuzaga keladi? Chunki boyagi yallig'langan, shish bo'lgan joylar sekin-asta nekroz bo'lib, o'sha nekrozlar ajralib tushadi. Va bemorda yutinish yengillasha boshlaydi, o'tadi ovqat. Lekin bu davrda soxta tuzalish deganimizda nima kutishimiz mumkin? Nekroz jarayoni ajralib tushganda bemorda qizilo'ngachdan qon ketishlar yuzaga kelishi mumkin. Agar bu nekroz hamma qavatlarni egallab olgan bo'lsa, u ko'chib tushganda qizilo'ngach perforatsiyasi yuzaga kelishi mumkin. Agar bu jarayon katta maydonda bo'lsa, sepsis rivojlanishi mumkin. Demak, qandaydir bir yengillik bo'ladi bemorda, lekin shu davrda hayotga keskin og'irlik va o'limga olib kelishi mumkin bo'lgan asoratlar rivojlanib qolishi mumkin. Bunaqa asoratlar rivojlanganda, ayniqsa qon ketish va qizilo'ngachda
Demek kirurgiye kandaydır bir muolaja talep kılınadı. Kan geçişini toxtatış. Balon obturatorlar orkali ya ki endoskopik yol bilen. Ya ki oddiy jarohat demek jarrohlik usul bilen. Ya ki perforatsiyani tikib qo'yish orkali jarrohlik usul talep kılınadı. Keyingi bosqich bu qizilo'ngachda demek jarayon to'xtagan bo'ladi yallig'lanish va keyinchalik o'sha yallig'lanish jarayoni va alteratsiya bo'lib va nekroz ko'chib tushgan joylarda struktura paydo bo'lishi bilan demak chandiq paydo bo'ladi va keyinchalik agar u chandiq kuchli bo'lsa strukturalar yuzaga keladi. Bu strukturalar torayishlar demak kichkina bir qismda bo'lishi mumkin yoki butun qizilo'ngachda joylashishi mumkin. Va bemorda bu strukturalar 2-6 oy mobaynida keyin har xil disfagiyalarga olib keladi. Mana keyingi slaydda siz qizilo'ngach dan keyingi yuzaga kelgan chandiqli torayishni ko'rib turibsiz. Birinchi chap tomondagi ikkita suratda bu qizilo'ngachni segmentar yuqori qismidagi torayishni ko'rib turibsiz. Ikkinchi qismda ham segmentar torayishni ko'ryapsiz, lekin bu endi qizilo'ngachni o'rta uchligida joylashgan va keyingi ikkita suratda siz davom etgan strukturani ko'ryapsiz. U o'rta uchligidan to pastki uchligigacha davom etgan strukturalar. Keyingi slaydlarda siz davom etgan strukturalarni ko'rib turibsiz. Bu pastki uchligidagi, yuqori uchligidagi davomiy butunlay qizilo'ngach strukturasini ko'rib turibsiz. Qizilo'ngach kemik kuyishlarni erta va kechki asoratlari bo'lishi mumkin. Birinchi davrda bu shok, halqum shishi va gemoliz bular ko'pincha o'limga olib keladi. Kechki asoratlar butun organizmda va qizilo'ngachda bo'ladigan bu strukturalar va holsizlanishlar. O'pka tomonidan erta va kechki asoratlar ajratilishi mumkin. Bu har xil traxeobronxitlar, pnevmoniya va oqmalar paydo bo'lishi. Kechki asoratlar o'pka absess, bronxoektazlar va oqmalar paydo bo'ladi va boshqa har xil asoratlar ham kuzatilishi mumkin kemik kuyishlardan keyin. Bu perforatsiya oqibatida mediastinit, perikardit, pleura empiemasi va qon ketishi bo'lishi mumkin. Yoki keyinchalik kechki asoratlari esa bu strukturalar ko'pincha rivojlanishi oqibatida demak qizilo'ngachda yod jismlar paydo bo'lishi, qop ketishi yoki divertikullar paydo bo'lishi. Divertik demak keyinchalik bu diafragma qizilo'ngach teshigi churralari strukturalar asta-sekin saratonga o'tib ketishi mumkin va bujlash natijasidagi perforatsiyalar. Demak birinchi bosqichida bizni davomiz reanimatsiyada bo'ladi va davomiz nimadan iborat? Bu zahar moddani neytralizatsiya qilish, bu intoksikatsiya va og'riqni bartaraf qilish, bu suv ishqor almashuvini normallashtirish, yallig'lanishga qarshi chora tadbirlar o'tkazish, parenteral oziqlantirish, yurak qon faoliyatini va buyrak faoliyatini tiklash, nafas olishin buzilishini profilaktikasi, og'iz bo'shlig'ini sanatsiya qilish. Bular odatda reanimatsion bo'limda ko'pincha o'tkaziladi. Keyingi bosqichni aytdim. Bular keskin operatsiya talab qiladi va ko'pincha bu operatsiyalar aytib o'tishim kerakki, natija bermaydi. Bu soxta tuzalish davridagi perforatsiya va qon ketishlarda bu shoshilinch operatsiyalar va ikkinchi bosqichda yana bajariladigan operatsiyalar bu endoskopik har xil kichik xirurgiyani qo'llash operatsiyalar. Bu erta bujlash 8-10 sutkadan boshlanadi. Bu keyinchalik 3-chi bosqichda bularni ichiga demak uzluksiz bujlash kiradi. Keyingisi bu endoskop bilan bujlash yo pnevmatik bujlash usullari kiradi. Shu usullarni qaytarib aytaman. Boshlang'ich davrda ishlatsak, keyinchalik 3-chi bosqichda biz strukturalar uchrashini, kamayishini kuzatishimiz mumkin. Undan tashqari, bu bujlash usullari keyinchalik strukturalar rivojlanganda ham qo'llaniladi. Aksariyat strukturalar bujlash orqali bartaraf etiladi. Lekin bular radikal hisoblanmaydi. Vaqti-vaqti bilan bemor, demak, shu bujlash
usullarga qo'llashga majbur bo'ladi. Agar bujlash usullari yordam bermasa, unda strukturalarda har xil operatsiya usullari bajariladi. Iloji boricha o'zini to'qimalarini keltirish orqali operatsiya bajarish kerak. Bu ezofaga, ezofaga anastomoz, qizilo'ngachni o'zini to'qimalarini birga-bir tikish orqali. Bu ko'pincha qisqa strukturalarda bajariladi. Misol uchun mana keltirilgan slaydda o'sha struktura sohasi kesib tashlanib, demak, anastomoz oxirga oxir qo'yiladi yoki pastda ko'rsatilgan suratda qizilo'ngach uzunasiga kesilib, keyinchalik u ko'ndalangiga tikiladi va shunda qizilo'ngach toraygan joyi kengayadi. Bir xil paytlari, demak, biroz davom etgan strukturalar bo'lsa, unda o'sha sohani aylanib o'tish operatsiyasi yoki o'sha sohani plastik material bilan o'rnini demak bosish operatsiyalari bajariladi. Bu keltirilgan slaydda mana yo'g'on ichak qizilo'ngachni struktura joyini aylanib o'tyapti. Shuntlab bu kamroq qo'llaniladigan operatsiya aksariyat holatlarda, demak, segmentar o'sha sohaga demak yo'g'on ichak qon bilan ta'minlaydigan tomirni saqlab qolgan holatda uni plastika qilish, demak, usuli, protezlash usuli bajariladi. Ko'pincha, demak, plastik material sifatida oshqozon ichak traktida oshqozon, yo'g'on ichak va ingichka ichak ishlatilishi mumkin qizilo'ngachni plastikasida. Oxirgi payt mana oshqozonda ko'rsatib qo'yilgandek plastik material sifatida ishlatish yo'lga qo'yilgan. Faqatgina oshqozonga qanaqadir bir jarrohlik amaliyot bajarilgan bo'lsa, misol uchun gastrostoma qo'yilgan bo'lsa, unda bu usul ishlatish qiyinroq bo'ladi va unda yo'g'on ichak ishlatilishi mumkin plastik material sifatida. Oshqozonni mana bu operatsiya etaplari ko'rsatilgan. Aynan operatsiya oshqozonni dan yo'g'on qizilo'ngach yasashni afzallik tomonlari shundaki, unda siz birinchidan deyarli qizilo'ngachni morfologik tuzilishini buzmagan holatda uni plastikasini bajarasiz. Deyarli qizilo'ngachni muskul qavatlari oshqozonning muskul qavatlariga o'xshash bo'ladi va oshqozon ichak traktining ketma-ketligi buzilmaydi. Mana shu hisobidan qizilo'ngachni demak oshqozon yordamida plastika qilish afzalroq hisoblanar ekan. Keyingi uchrashi mumkin bo'lgan qizilo'ngachdagi kasalliklari bu divertikullar qizilo'ngachni. Qizilo'ngach divertikuli deganimizda bu bo'shliq a'zoning, aynan qizilo'ngachning devorini chegaralangan qopsimon bo'rtib chiqishi deb tushunishimiz kerak. Qizilo'ngach divertikuli 3 ta turga bo'linadi. Pulsion divertikullar, traksion divertikullar va aralash divertikullar. Pulsion divertikullar odatda to'siq bo'lgan sohadan, qizilo'ngachning to'siq bo'lgan sohasidan strukturasida yoki qanaqadir bir o'smani ustida qizilo'ngach pulsatsiyasi hisobidan bir devori kengayib chiqadi. Traksion divertikullar bu atrof to'qimada yallig'lanish jarayoni bo'lgan payti u qizilo'ngach devorini tortib turib, devorini bo'rtishiga olib keladi. Aralash bu boshida traksion odatda mexanizm ishlaydi. Shunda devori tortilib turgan holatda keyinchalik qizilo'ngach luqmani o'tkazish hisobidan, demak, qisqarishlar qo'shib pulsatsiyani kuchaytirib pulsion traksion yoki aralash divertikullarni hosil bo'lishiga sababchi bo'ladi. Demak, qizilo'ngach divertikullarni joylashuvi hisob bo'yicha 3 ta uni turi ajratiladi. Bu xalqim qizilo'ngach divertikullari yoki tsenker divertikullari deyiladi. Keyingisi bu bifurkatsion divertikullar va keyingisi epifrenal divertikullar. Bu, demak, o'ziga anatomik joydan
joylashuviga qarab, demak bu bifurkatsiya ustida traxeyani yoki diafragma ustida joylashgan divertikullar hisoblanadi. Keyingi slaydda sizlarga sxematik mana chap tomonda o'sha divertikullarning rivojlanish bosqichlari ko'rsatilgan va rentgenogrammalar ko'rsatilgan. Demak, qizil o'ngach divertikulni aniqlashda, diagnostikasida ko'proq ma'lum bo'ldiki sizlarga rentgenologik usullar katta rol o'ynashini. Demak, qizil o'ngach halqum divertikuli yoki tsenkar divertikuli bu qizil o'ngachning boshlang'ich qismida joylashgan bo'ladi va eng ko'p klinik namoyishlarini beradi. Bunda bemorda bo'yin sohada vaqti-vaqti bilan shish paydo bo'lishi kuzatiladi va bemor ovqat yeganda shu shish ko'payishi va havo bilan kekirish shu shishga bosganda yoki ovqat yegandan keyin biroz turib qayta yana ovqat og'ziga kelib qolishiga shikoyat qiladi. Ko'p kattaroq bo'lgan divertikullarda, tsenkar divertikullarda demak bemorda og'izdan sassiq hid kelishi yuzaga keladi. Diagnostikasida boyaga aytgandek rentgenologik tekshiruv katta rol o'ynaydi. Ko'p uchraydigan divertikullar bu qizil o'ngachning o'rta qismida bifurkatsion divertikullar uchraydi o'zi divertikullar ichida. Lekin ular diagnostikasi juda ham sust, chunki ularda deyarli shikoyat bo'lmaydi. Yagona bitta demak bifurkatsion divertikullarning shikoyati bu bifurkatsion divertikuli bor bemorlarning shikoyati bu quruq yo'tal. Lekin ko'pincha quruq yo'tal bo'lganda biz qizil o'ngachga e'tibor bermaymiz. Lekin shunday sababi ham bo'lishi mumkin ekan. Va uchinchi turi bu epifrenal divertikullar. Bu qizil o'ngach diafragmadan o'tayotgan qismida bo'ladi. Bu uchinchi fiziologik torayishida joylashgan divertikullar. Bu divertikullar bilan bemorlar ko'pincha oshqozon shikoyatlari bilan shikoyat qilib keladi. Misol uchun bu jig'ildon qaynashi, bu kekirish, epigastral sohadagi og'riqlar. Bularni tekshirish jarayonida, demak, oshqozon ichak traktini tekshirganimizdan biz nafaqat endoskopiya, balki yana rentgenoskopiya bajarib ko'rishimiz lozim. Shunda biz qizil o'ngachdagi o'zgarishlarni ko'rib qolishimiz mumkin. Umuman olganda, qizil o'ngach divertikullari agar bemorda bo'lsa, ko'pincha shikoyatlar ham bildirmaydi. Va bu shikoyatlar ham hayotini keskin o'zgarishiga olib kelmaydi. Yoki qandaydir bir og'ir holatlarga olib kelib qo'ymaydi. Shu sababli divertikullarni har qanaqa aniqlaganingizda birdan bir uni umuman tegmaslik. Agar bemorda qizil o'ngach divertikullari asoratlansa, qanaqa asoratlar bo'lishi mumkin? Bu divertikulit, bu divertikulni yallig'lanishi yoki keyingisi bu qizil o'ngachni o'tkazuvchanligini buzilishi bo'lsa yoki qon ketish yo perforatsiya, penetratsiya, malignizatsiya kabi asoratlar yuzaga kelgan bo'lsa, unda asoratlar mana rivojlandi deb operatsiya qilinadi. Operatsiya yana divertikullarda agar divertikul katta bo'lganda qilinadi. Katta deb qachon biz hisoblaymiz divertikulni? Agar u 5 santimetrdan katta bo'lgan bo'lsa, unda operatsiya qilish lozim. Qolgan holatlarda divertikullarga tegilmaydi. Sababi har qanaqa qizil o'ngach xirurgiyasi bu juda ham katta asoratlar va o'lim bilan kechishi mumkin. Qizil o'ngach divertikulidagi operatsiya bu divertikulektomiya, kesib olib tashlash. Umuman olganda juda yengil operatsiya, lekin qaytarib aytaman, qizil o'ngach joylashishini joyini hisobga olganimizda va uniga qo'yadigan choklar texnik jihatdan juda murakkab bo'lganligi uchun o'ziga xos og'irligi bo'lishi mumkin. Ayniqsa bu chuqurda joylashgan, ko'krak qafasining ichida, demak, bifurkatsion va epifrenal divertikullarga taalluqlidir. Keyingi kasalligimiz bu gastroezofageal refluks kasalligidir. 20-asr yara kasalligi asri desak, 21-asr esa gastroezofageal refluks kasalligi asri deb hisoblasak bo'lar ekan. Nima tushunishimiz kerak gastroezofageal refluks kasalligi deganda? Bu gastroezofageal
sohası organlarının motor evakuator funksiyası buzuluş va shu sababli muntazam ravishda oshqozon ba'zida 12 barmoqli ichak tarkibidagi suyuqlikni qizil o'ngachga refluks orqali tushishi kasalligi deb tushunishimiz kerak. O'z navbatida shu tushgan suyuqlik qizil o'ngach shilliq qavatini o'zgarishiga olib keladi. Har xil yarali o'zgarishlarga va oxir oqibat uni epiteliyasini o'zgartirib, demek saratonga olib kelishi mumkin. Umuman olganda, demek qizil o'ngach gastroezofageal refluks deganimizda kardial halqa motorikasi ishlashi buzilib, oshqozon suyuqligi aynan shirasi qizil o'ngachga tushib, u yerda har xil kuyishga olib kelib, shu kasallikka sababchi bo'ladi. Refluks kasalligi, gastroezofageal refluks kasalligi u birlamchi bo'lishi mumkin, ikkilamchi bo'lishi mumkin. Birlamchi kasallik refluks ezofagit. Juda kamdan kam uchraydigan kasallik. Bu ko'pincha tug'ma, har xil oshqozon qizil o'ngach motorikasini buzilishi hisobidan yuzaga keladi, tug'ma buzilishidan yoki har xil peptidlar regulyatsiyasi buzilishi hisobidan. Gastrin, histamin, motilin va boshqalar buzilishi orqali keladi. Ko'pincha 99% holatlarda gastroezofageal refluks kasalligi bu ikkilamchi. Bu uchrashi mumkin bo'lgan holatlarda bu yara kasalligi oshqozonda yoki 12 barmoqli ichak yara kasalligi yoki diafragma qizil o'ngach teshigi churralarida va boshqa holatlar oqibatida refluks kasalligi rivojlanadi. Refluks kasalligini og'irlik darajasini endoskopik yo'l bilan baholanadi. Va shu orqali, demak, davolash chora-tadbirlar belgilanadi. Mana sizlarga ko'rsatib o'tilgan Savary-Miller klassifikatsiyasi bo'yicha eroziv refluks ezofagit quyidagi darajalarga bo'linadi. 0-chi daraja. Unda kasallik bo'lgani bilan refluks ezofagit yo'q. 1-chi darajada distal qizil o'ngach atrofida 10%dan kamroq egallagan shilliq qavatini giperemiyasi va eroziyalar bo'ladi. İkinci derecede bu eroziyalar soni 10%dan 50%gacha yetadi. Üçüncü derecede distal qizil o'ngachni butun atrofida eroziv yarali shikastlar yuzaga keladi. Demek 50%dan ham ortiq va yaralar paydo bo'lib ketadi. To'rtinchi derecede chuqur yaralar bo'ladi, torayishlar yuzaga keladi va barret qizil o'ngachi rivojlanadi. Shu klassifikatsiya orqali demak gastroezofageal refluks kasalligini davosi aniqlanadi. 0-chi darajada siz konservativ davo chora-tadbirlar qo'llasangiz bo'ladi. 1-chi darajada konservativ chora-tadbirlar qo'llaysiz. Agar effekt bermasa, unda xirurgik operatsiya bajarish tavsiya beriladi. 2-chi, 4-chi darajali gastroezofageal refluks kasalligi albatta xirurgik yo'l bilan davolanadi. Xirurgik yo'lda demak shu soha mustahkamlanadi. Mustahkamlash operatsiyasi Nissen tomonidan taklif berilgan va bu operatsiya Nissen operatsiyasi deb nomlanadi. Bugungi kunda ko'p rivojlangan davlatlarda, shu jumladan O'zbekistonda bu operatsiya laparoskopik yo'l bilan bajariladi. Shaxsan bizning klinikada shu operatsiyalar laparoskopik yo'l bilan bajariladi. Keyingi qizil o'ngachda uchraydigan kasalliklar bu kardioxalaziyasi. Umumlashtirib olganda bu motorikasi buzilishi bilan kelib chiqadigan kasallik. Men bu kasalliklarga bir nechta holatlarni qo'shib oldim. Bu mezoezofagus yoki dolichoezofagus, qizil o'ngach idiopatik kengayishi, kardiospazm. Bularni hammasini olib ko'rganingizda qizil o'ngachdan demak oshqozonga kardial sfinkteri ishlamaslik oqibatida tushish buziladi va qizil o'ngach kengayib boshlaydi. Lekin har bitta kasallikni o'zini olsangiz, o'ziga xosligi bor. Umumlashtirib olganda bularning hammasini kardioaxalaziyasi desak ham bo'ladi. Kardioaxalaziyasi deganda qizil o'ngachning pastki sfinkterining ovqat luqmasi tushish vaqtida to'liq yoki yetarli darajada ochilmasligi bilan kechadigan surunkali neyromushak kasalligi deb tushunishimiz kerak. Demak, ovqat luqmasi qizil o'ngachga tushadi.
Agar bu suyuqlik bo'lsa, o'zi normada taxminan 1-2 sekund daqiqada sekund davomida kardiosfinkter ochilishi kerak reflektor ravishda. Quyuq ovqat bo'lsa, bu 6-7 sekund ichida ochilishi kerak. A kardioxalaziyasi da esa bu jarayon buzilgan bo'ladi. Demak, o'sha kerakli vaqtda ochilmaydi bu sfinkterlar. Shu hisobidan qizilo'ngachda bu luqma qolib ketadi va disfagiya holatiga olib keladi. O'zinglar tushunib o'tiribsizlarki, bu kardiosfinkter ishlashi regulyatsiyasi, demak, nerv orqali bajariladi. Shu sababli bu kasallikni kelib chiqishida asosiy rolni psixoemotsional faktorlarga bog'laydi. Petrovskiy ma'lumoti bo'yicha taxminan 70% kardioxalaziyasi yoki kardiospazm bu psixik jihatdan qanaqadir kasal bo'lgan bemorlarda kuzatilar ekan. Oddiy boshqa holatlarda yallig'lanish holatlari orqali mana shu kardiosfinkter buzilishi juda ham kamdan kam uchraydi. Aksariyat hamma kasalliklarini bugungi kunda biz psixogen faktor bilan bog'lashimiz mumkin. Bunga tasdiq ko'pincha bu kasalliklar shaharda yashayotgan va ko'proq emotsional bir faktorlarga moyil bo'lgan insonlar bo'ladi shaharda yashaganlar va ularda uchrashishini qishloq aholisiga qaraganda ko'proq kuzatamiz. Demak, kardioxalaziyasiga xarakterli bo'lgan simptomlar quyidagilar. Bu disfagiya, bo'shliq ichidagi bosimni oshiradigan ovqat qabul qilib, luqmani qizilo'ngachdan o'tkazish. Bu regurgitatsiya, ayniqsa kechki. Og'riqlar, bu ovqat yeyish bilan bog'liq bo'lgan og'riqlar emas. Aynan ovqat yemagan paytda qizilo'ngach sohasida, demak, tosh orqasida kuchli og'riqlar bo'ladi, uni spazm hisobidan. Yutingandan keyin og'riqlar bo'ladi. Qo'shimcha yana qichishishlar, parasteziyalar bemorlarda va ko'ngil aynish, qusishlar, ozib ketish simptomlar paydo bo'ladi. Va oxir oqibati bular har xil asoratlarga, shu jumladan ezofagit, saratonga o'tish, nafas olishni buzilish asoratlari kabi simptomlar bilan kechishi mumkin. Kardiospazmni bir nechta davrlarga Petrovskiy bo'lib chiqqan. Birinchi davrda kardiyani funksional doimiy bo'lmagan spazmi kuzatiladi. Unda qizilo'ngach kengayishi bo'lmaydi. Ikkinchi davrda kardiyani stabil spazmi bo'lib, qizilo'ngach biroz kengayganiga e'tibor berasiz rentgenda. Uchinchi davrda kardiya mushak qavati chandiqli o'zgarib spazmga kelib turgan bo'ladi va qizilo'ngach keskin kengayish bilan namoyish etiladi. To'rtinchi davrda kardiya batamom ochilmaydi va qizilo'ngach dilatatsiyasi, ko'pincha S-simon dilatatsiyasi yuzaga keladi. Mana bu rentgenologik belgilar quyidagi suratlarda ko'rsatilgan. Demak, ikkinchi bosqich, uchinchi bosqich va keskin kengayib ketgan oshqozonga o'xshab, demak, qizilo'ngachni ko'rib turibsiz, to'rtinchi bosqichda. Demak, shu bosqichlarga qarab davo tadbirlari aniqlanadi. Birinchi bosqichda ko'pincha biz oddiy konservativ terapiya yoki har xil psixoemotsional ta'sirni yo'qotish orqali bemorni tuzalishiga olib kelishimiz mumkin. Ikkinchi bosqichda ko'pincha har xil kam invaziv yoki endoskopik operatsiyalar bajariladi. Uchinchi va to'rtinchi bosqichlarda ko'pincha diafragmani plastikasi talab qilinadi. Mana bu slaydda siz hozir demak kardiospazmni ikkinchi bosqichida davosini ko'rib turibsiz. Unda pnevmatik demak dilatator o'rnatiladi, Sappi dilatatori va u manometr orqali nazorat qilib turib kengaytirish orqali demak biz o'sha kardial halqani ma'lum bir vaqt davomida ishlamaslikka olib kelishimiz mumkin. Yoki oxirgi payt bunaqa davrlarda biz endoskopik yo'li bilan botulotoksin jo'natib, kardial sfinkterini paralij qilib turib, ma'lum vaqtgacha, ko'pincha 6 oygacha shu kardioxalaziyasidan bemorni
ozod qilishga imkoniyat egamiz. Undan tashqari kam invaziv usullardan geller operatsiyasi qo'llaniladi. Bugungi kunda bu usul oldinlari ko'pincha ochiq usulda bajarilardi, hozir esa laparoskopik yo'li bilan bajariladi. Bunda kardiomiotomiya qilinadi. Tashqaridan turib. Demak, oshqozonni abdominal qismi va oshqozonni kardial qismi kesib turiladi, kesilib, uning mushaklari, demak, ko'ndalang va sirkulyar muskullari yirtib tashlanadi. Shu hisobidan demak, kardio ishlashi buzilib, kardio falaj bo'lib, demak, kardiospazm bartaraf etiladi. Shu usulni bugungi kunda endoskopik turi paydo bo'lgan, endoskopiya qilib turib, qizil o'ngachni shilliq qavati kesiladi, shilliq osti orqali kirib, demak, boyagi kardiomiotomiya bajariladi. Bu operatsiya rivojlangan davlatlarda juda ko'p oxirgi payt qo'llanilyapti. Bu boyagi Geller operatsiyasini laparoskopik yo'ldan ham yengilroq usul hisoblanadi. Lekin kardiospazmni 3-4 bosqichlarida ko'pincha bu kam invaziv operatsiyalar yordam bermaydi va ko'pincha juda og'ir travmatik bo'lgan va asoratlar bilan kechishi mumkin bo'lgan boyagi qizil o'ngach kuyishlarda bajariladigan qizil o'ngach plastikasi bajariladi. Oshqozon bilan yoki yo'g'on ichak bilan. Keyingi qizil o'ngach kasalliklari bu qizil o'ngach xavfsiz o'smalari. O'smalari. Shu jumladan xavfsiz o'smalar ular taxminan 5-6% da uchraydi. Bu mushak qavatidan o'sib chiqadigan o'smalar va boshqalar. Bular simptomatikasi asosan disfagiya va davolashda biz jarrohlik usulini qo'llashimiz lozim. Qizil o'ngachda qafli o'smalar ham uchraydi. Bular taxminan 5-7% ni tashkil qiladi. Barcha ovqat hazm qilish tizimi kasalliklari orasida va u saratonda o'limdan 5-6% ni tashkil qiladi qizil o'ngachda. Batafsilroq qizil o'ngach saratoni to'g'risida siz onkologiya kursida tanishib chiqasiz. Mana shu qizil o'ngach kasalliklari to'g'risida ma'lumotlardir. Endi qizil o'ngachdan ko'ks oralig'iga o'tsak, ko'ks oralig'i bu murakkab anatomik soha bo'lib, o'ng va chap mediastinal plevra orasida joylashgan soha hisoblanadi. Shungacha bo'lgan ma'ruzalarda siz bildingiz, bu o'pka kasalliklarini o'tganimizda traxeyaga e'tibor berib o'tdik, bu yurak kasalliklarini etib o'tdik. Qizil o'ngach kasalliklari to'g'risida ma'lumotlar berib o'tdik. Bular hammasi ko'ks oralig'i kasalliklarga taalluqli. Aynan ko'ks oralig'i kasalliklari deganda shu kasalliklar ham inobatga olinish kerak. Shuning uchun ularni tarixi ham ko'ks oralig'i kirurgiya tarixiga ham kirib ketadi. Va ularni diagnostika qilishda ishlatiladigan usullar ko'ks oralig'i diagnostikasida ham ishlatiladi. Ko'ks oralig'i, demak, orqadan umurtqa pog'ona bilan chegaralangan, oldidan esa tosh suyagi bilan. Pastdan diafragma bilan chegaralangan, yuqorida esa uni chegarasi nisbiy va uni chegarasi tosh suyagining yuqori qirrasiga to'g'ri keladi. Umuman olganda, demak, ko'ks oralig'i kletchatkasi chegarasiz o'zi bo'yin kletchatkasiga o'tib ketadi. Bu slaydda siz ko'ks oralig'ini yuqori chegarasini ko'rib turibsiz. Bunda esa pastki chegaralarini ko'rib turibsiz. Bu slaydda ko'ks oralig'ini oldingi chegarasi, bu tosh suyagini tashkil qilganini ko'rsatib turibdi. Va yon chegaralari bu mediastinal boyiga yetib o'tgan plevra hisoblanadi. Ko'ks oralig'i nisbatan demak 4-ta oraliqqa bo'linadi. Yuqori, pastki, oldi, orqa. Orqa va oldini ajratib turadigan, demak, belgi bu traxeyani orqa devoridan o'tkazilgan, demak, chiziq hisoblanadi. Undan tashqari, demak, bu oldi va orqa ko'ks oralig'iga ajrata olamiz. Parij nomenklaturasi bo'yicha ko'ks oralig'i yuqori va pastki bo'laklarga ajraladi. Buni chegarasi
Demek 4. 5. yumurtka pog'onasidan tosh suyagiga yo'naltirgan demek chiziq hisoblanadi. Bu yuqori va pastki ko'ksi oralig'ini bo'lishga imkon beradi. Nima uchun biz bunday bo'lishga harakat qilamiz? Chunki ko'ksi oralig'ini aksariyat kasalliklari juda ham noma'lum klinikalar bilan kechishi mumkin. Ko'pincha bu o'smalar hisoblanadi, uchraydi ko'ksi oralig'ida va u o'smalar joylashishiga qarab oldi ko'ksi oralig'ida yoki orqa ko'ksi oralig'iga o'ziga yarasha simptomatika paydo bo'ladi. Misol uchun, oldi ko'ksi oralig'ida ko'pincha nafas olish buzilish simptomatikasi kuzatiladi. Orqa ko'ksi oralig'ida qizilo'ngachdan o'tish va har xil nevrogen muammolar orqali yuzaga keladigan simptomatika paydo bo'ladi. Pastki ko'ksi oralig'idagi simptomlar, bular yurak xastaliklar bilan bog'liq bo'lgan simptomlar. Shu sababli, demak, yuqori va pastki ko'ksi oralig'i ajratiladi. Boyagi o'tkazilgan chiziq orqali 4-chi, 5-chi demak, ko'krak umurtqa pog'onasi va tosh suyagini birga o'tkazilgan chiziq va yuqori ko'ksi oralig'ida oldi va orqa, pastkida esa oldi, o'rta va orqa ko'ksi oralig'i bo'shliqlari ajratiladi. Demek tekshirish usullari rentgenologik tekshiruv usullar asosan va endoskopik tekshiruv usullar bular kamroq ishlatiladi. Torakoskopik, masalan, yo mediastinoskopiya va oxirgi payt ommabop bo'layotgan bu bronx orqali punksiya qilish orqali demak kasallikni turini aniqlash maqsadida ishlatiladigan tekshiruv usul. Ko'ksi oralig'i kasalliklari boyagi aytib o'tgan kasalliklar, a'zolar kasalligidan tashqari, yana umumlashtirib ko'ksi oralig'ini jarohatlari deb ajratib olsak bo'ladi. Ko'ksi oralig'ini yallig'lanish kasalliklari, ko'ksi oralig'ini o'sma kasalliklari va kistalari. Ko'ksi oralig'ini jarohatlari yopiq va ochiq bo'lishi mumkin. Yopiq jarohatlar ko'pincha bu avtotravmalarda yuzaga keladi va ko'pincha qon quyilishlar bilan kechadi. Ko'pincha qon quyilishlar agar infeksiya tushmasa, ko'p miqdorda bo'lmasa, hech qanaqa belgi bermaydi. Agar gematoma katta bo'lsa, u hayotiy a'zolarni ezib, har xil ezish simptomatika orqali shikoyatlar paydo bo'ladi. Bu qaytuvchi nerv, masalan, zararlangan bo'lsa bu yo'tal, ovozni xirillashi, masalan, bu simpatik nervni ezilishi natijasida Gorner simptomi, agar nafas yo'llarini ezsa bu nafas olish buzilishi, venalar ezilsa yurak faoliyati buzilishi yuzaga kelishi mumkin. Ochiq jarohatlar bu ko'pincha kesilgan, sanchilgan jarohatlar, ko'ksi oralig'ida to'g'ridan to'g'ri jarohatlar deyarli uchramaydi. Ko'pincha bu ko'krak qafasi orqali jarohatlar bo'ladi. Ko'krak qafasiga birlamchi ishlov berib va operatsiya qilgan paytda siz ko'ks oralig'i a'zolari shikastlanganini yo shikastlanmaganini aniqlashingiz mumkin. Agar shikastlangan bo'lsa, shoshilinch ravishda ko'krak qafasi amaliyoti bajarish davrida ko'ks oralig'i a'zosiga ham ishlov berib ketiladi. Ko'pincha agar yopiq yoki ochiq jarohatlar ko'ks oralig'i a'zolariga shikast yetkazgan holatlar bo'lsa, masalan, bu kesilgan jarohatlar nafas yo'lida yoki tomirlarda, bu ko'pincha katta nafas havo yo'qotishga yoki qon yo'qotishga olib kelib o'limga sabab bo'ladi. Davolashda yopiq jarohatlarda agar kam miqdorda shikast yetkazilgan bo'lsa, gematoma katta bo'lmasa, infeksiyalanmagan bo'lsa, unda konservativ davo chora tadbirlari o'tkazasiz. Agar qaytarib aytaman, yirik tomirlar yoki nafas yo'llari jarohatlangan bo'lsa, bu keskin amaliyot talab qiladi. To bu yopiq jarohat bo'lsin yo ochiq jarohat bo'lsin. Keyingi kasallik bu o'tkir mediastinit. Mediastinit deganimizda bu ko'ks oralig'ini kletchatkasini yiringli yallig'lanishini tushunishimiz kerak. Uni rivojlanish sabablari bu ochiq jarohatlarda bo'lishi mumkin. Ko'ks oralig'ini qizilo'ngachni yod jism bilan jarohatlanganda, bronxoskopiya paytida yoki endoskopiya, ezofagoskopiyadagi yatrogeniyalar
Qizilo'ngachda yoki traxeyada bajargan har xil jarrohlik amaliyotlarda, ko'ksi oralig'ida jarrohlik amaliyot bajarilgan payti yoki bo'yin flegmonasi rivojlanib turib, davom etib ko'ksi oralig'iga o'tib ketishi orqali o'tkir mediastinit rivojlanadi. O'tkir mediastinit har qanaqa yallig'lanish kabi yuqori tana harorat, hansirash, ko'krak qafasi va bo'yinda sanchuvchi og'riqlar, qizilo'ngach, traxeya yoki bronxlar perforatsiyasida pnevmomediastinum, yuqori leykatsitoz ko'ks oralig'ini soyalanishini, kengayishini ko'rish orqali tashxislanadi. Demak, o'tkir mediastinit har qanaqa yiringli yallig'lanish hisobiga o'xshab, juda kuchli organizmda zaharlanish simptomatikasi bilan kechadi. Agar bu jarayon davom etsa, ko'pincha bu davom etaveradi. Qilgan muolajalaringizga qaramasdan bu yiringli jarayon tomirlarni yemirib, qon ketishga olib kelib, o'limga sabab bo'ladi. Demak, o'tkir mediastinitni kompleks davolash kerak. Bu konservativ usullar va xirurgik usul qo'llaniladi. Agar siz mediastinitga olib kelgan sabablar qanaqadir bir shu bo'shliqni azon sini perforatsiyasi yoki yetishmovchiligi yuzidan kelgan deb hisoblasak, unda siz bu teshiklarni mediastinumga tushayotgan suyuqlikni yo'q qilish uchun tikishingiz kerak. Va keyinchalik uni drenajlab konservativ usullarni qo'llashingiz kerak. Demak, drenajlash usullari har xil bo'lishi mumkin. Bu bo'yin orqali, transtarakal va qorin orqali. Eng ko'p ishlatiladigan drenajlash usullaridan biri bu bo'yin orqali drenajlash. Siz ko'rib turgan suratda. Surunkali mediastinit o'tkir mediastinitga qaraganda kamroq uchraydi. Sababi o'zi aksariyat surunkali mediastinitlar bular o'tkir mediastinitni davom bo'ladi. Mediastinit o'tkir ko'pincha o'lim bilan tugaganligi sababli surunkali mediastinit juda ham kam uchraydi. Surunkali mediastinit ko'pincha har xil spesifik kasalliklarda uchrashi mumkin. Misol uchun bu aktinomikoz, sifilis, tuberkulyozda yoki idiopatik bo'lishi mumkin. Misol uchun sklerozlovchi mediastinitda unda biriktiruvchi to'qima sklerozi o'zidan o'zi yuzaga kelib, surunkali mediastinit sababchisi bo'ladi. Surunkali mediastinitni klinikasi bu tana haroratini subfibril yoki me'yorda bo'lishi, ko'krak qafasida nointensiv bo'lgan og'riqlar va surunkali mediastinitda ko'pincha paydo bo'lishi mumkin bo'lgan simptomlar bu qaysi bir hayotga kerak bo'lgan a'zolarni ezish oqibatida yuzaga keladi. Bu limfa tugunlari kattalashgan hisobidan bu qizilo'ngach yoki traxeya yoki yirik bronx yoki yurak qori kavak venani ezish orqali simptomatika paydo bo'ladi va bular paydo bo'lganda jarrohlik amaliyot bajarish kerak. Mana ko'rsatib turgan slaydga qarab aytishingiz mumkin, bu limfa tugunlari olib tashlanadi. Agar bunaqa simptomatika bo'lmaydigan bo'lsa, unda konservativ terapiya bajarish tavsiya beriladi. Tuberkulyozga yoki aktinomikozga qarshi terapiya. Ko'ks oralig'ida eng ko'p uchraydigan kasalliklari bu baribir har xil o'smalar. Ular joylashishiga qarab yuqorida, oldingi ko'ks oralig'ida yoki o'rta yoki orqada bo'lishi mumkin. Yuqori ko'ks oralig'ida timomalar, tosh orqa bo'qog'i, limfomalar uchraydi. Oldingi, demak, ko'ks oralig'ida pastki timomalar, oldingi ko'ks oralig'ida yuqorida timomalar, dermoid mezenkimal o'smalar bo'lishi mumkin. O'rta bu yurakdagi har xil muammolar, orqasida neyrogen o'smalar, enterogen kistalar bo'lishi mumkin. Mana bu slaydlarda ko'rsatib qo'yilgan oldingi yuqori, o'rta va orqa bo'limda uchraydigan, demak, o'smalar turlarini. Keyingi slaydimizda ko'ks oralig'i o'smalarini tasnifi ko'rsatilgan. Bular ko'ks oralig'i o'smalar birlamchi va ikkilamchiga bo'linadi. Birlamchi ko'ks oralig'i o'smalar bu o'zini a'zolaridan o'sib chiqqan o'smalar, bu timus, neyrogen o'smalar, germinogen, limfoid, mezenkimal o'smalar.
İkilemci bular ko'p bular hammasi metastatik o'smalar hisoblanadi. Misol uchun o'pkada o'sma bo'lib turib, bu ko'k sorolig'iga metastaz beradi. Ko'k sorolig'ini birlamchi o'smalari da xavfsiz o'smalar soni 4 barobar xavfli o'smalar soniga qaraganda kam ko'p kamroq uchraydi. Demak, xavfsiz o'smalar 1% da uchrasa, xavfli o'smalar 4% da uchrar ekan. Ko'k sorolig'i o'smalari quyidagi rentgenologik suratlar bilan ko'rinishga ega. Demak, tosh suyagini qirralaridan ko'k sorolig'i a'zolarini soyasi o'sib chiqib ketgan bo'ladi va bunaqa holatlarda siz keyingi slaydda ko'rsatib o'tilganda rentgenologik tekshiruvlarni bajarishga o'tasiz yoki MRT tekshiruv usullariga. Lekin ko'pincha ko'k sorolig'i a'zolaridagi o'smalar katta bo'lganligi uchun KT MRT ha ko'rsatadi o'smani ko'k sorolig'idan o'sib chiqqanligini, lekin qaysi a'zodan o'sib chiqqanligini aniqlashga qiyinchiliklar tug'diriladi. Shuning uchun keyingi slaydda ko'rsatib o'tilgandek, ko'k sorolig'i o'smalari kasalliklarida birlamchi o'zi morfologik verifikatsiya qilishdan boshlash kerak. Uni aniqlagandan keyin. Chunki o'sha verifikatsiya orqali siz davo tadbirlarini aniqlaysiz. Verifikatsiya qilish uchun har xil usullar qo'llaniladi. Bu transtarakal punksiya, transtracheobronxial punksiya, mediastinoskopiya orqali va parasternal mediastinotomiya orqali, demak, to'qima olib uni verifikatsiya qilasiz. Transtarakal punksion biopsiyaga ko'rsatma agar o'sma ko'krak qafasi devoriga yopishgan bo'lsa bajarish mumkin. Agar u yopishgan bo'lmasa, unda siz o'pkani jarohatlab qo'yishingiz mumkin va bu transtarakal punksiya qilishga qarshi ko'rsatma hisoblanadi. Mediastinoskopiya, ha bu juda ham progressiv usul hisoblanadi, lekin uni bajarish juda murakkab va asoratlar bilan ketishi mumkinligini hisobga olib, bu kamdan-kam ishlatiladi. Ko'proq mediastinotomiya bajariladi, lekin bu travmatik usul o'ziga yarasha kesma bajariladi sternum yonida va demak shu orqali shu o'smadan biopsiya olinadi. Oxirgi payt mana shu slaydda ko'rsatilgandek rivojlanayotgan bir diagnostik usul bu transbronxial biopsiya hisoblanadi. Bronxoskopimiz uchida ultratovushli datchik bo'lib turib, u orqali demak qayerda o'sma joylashganini aniqlab olamiz va bronxoskopni teshigi orqali, kanali orqali punksion igna jo'natib, u yerdan demak ko'k sorolig'i sohasidan biopsiya olishga imkoniyatimiz tug'iladi va uni keyinchalik tekshirish oqibatida biz uni turini aniqlab, davolash yo'nalishini aniqlaymiz. Ko'k sorolig'ini xosilalarini davolashi o'smani turiga bog'liq. Xavfsiz o'sma va kistalar jarrohlik amaliyot bilan bajarish lozim, bartaraf etiladi. Faqatgina kichik lipoma va yurak tsilomik kistalari agar o'sish bermasa, ularni demak kuzatish mumkin. Qolgan holatlarda xirurgik davo qo'llaniladi. Xirurgik davodan maqsad bu xavfli o'smaga o'tib ketishdan va ko'k sorolig'i organlarini ezilish sindromini oldini olish maqsaddan bajariladi. Bu o'zingizlar tushunasizlar, har qanaqa operatsiya ko'k sorolig'ini o'ziga yarasha og'irlik bilan kechishi mumkin. Shu sababli xavfli o'smalarda davolash o'smani turiga bog'liq bo'ladi. Iloji boricha albatta operatsiya qo'llaganimiz ma'qul, lekin ko'pincha bu o'smalar aniqlagan vaqtimiz katta bo'lganligi sababli uni atrof to'qimalarga o'sib ketganligini hisobga olib, ma'lum bir xavfsiz operatsiya qilish imkoniyati bo'lmay qoladi va ko'pincha agar siz radikal operatsiya qilaman desiz, atrof to'qimalarni zararlab qo'yib, o'limga olib kelasiz. Shu sababli kichkina o'smalarni olish imkoniyati 30-40% larda amalga oshadi va katta o'smalar bo'lganda biz ezilish simptomini bartaraf qilishimiz uchun biz palliativ o'smani qisman kesish orqali operatsiya bajaramiz. Mana umuman olganda ko'k sorolig'i kasalliklari to'g'risida ma'lumotlar, xavfli o'smalar to'g'risida siz onkologik kasalliklar kursini o'tganingizda yana batafsil
o'tasiz. Savollar bo'lsa, marhamat. E'tiboringiz uchun rahmat.